Shu yerda пешеходный дорожка ga kelganda 1 metr qilib to'xtaymiz deb, боковой tagidan. Hozir uzoqroq to'xtadingiz, 5 ball oldingiz, lekin to'xtadingizmi, bo'ldi, turaverasiz. И shu yerda 5 sekund agar turmasanglar, yana sizlarga штрафной ball yoziladi. O'shaning uchun shu yerda bir, ikki, uch, to'rt, besh deb, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'ngacha sanab qo'yib, keyin yuramiz. Endi bizda hozir oldinda mashina borligi uchun ko'proq turdik. Yuravering, ozgina gaz bosib, gaz bilan chiqib, estakadani hozir bajaramiz. Aha, to'xtadik. Bu yerda 1 metr yoki yetib kelmadi degan narsa yo'q, ball bermaydi. Bu yerda orqaga ketmasangiz bo'ldida. Endi sekin tormozda turibdi, chap oyog'ingiz сцепление, sekin bo'shatavering, yana bo'shating, yana ko'ryapsiz, o'ynashni boshlayapti taxometrimizda. U yoqdan bu yoqqa qimirlab, yana ozgina bo'shating.